Assalomu alaykum, Ma'ruf Rahim Qulov kanalini ashaddiy kuzatuvchilar va obunachilari. Do'stlar, bugun juda ham bir chiroyli video bo'ladi. Sizlarga yoqadi. Bugunni hisobidan mana 3-chi videoyim bo'ladi bu. Bugun bizlarga mehmon Otash Alemdar bo'ldi. Ertalab va'da qilganimizdek, Otabek akamiz, do'stimiz keldilar mana hol ahvol so'ragani. Xormanga keldilar. Bizlarni bordi keldimiz zo'r. Ko'z temasin, umr uzoq bo'lsin bu yigitga ham. Like'larda bosing, o'ylaymanki juda chiroyli video bo'ladi. Ketib kutib olamiz. Ketdik. Dollar babam olib keldilar. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Ulanman, ulanman. Narib jonga ulanman. Yashasin, yashasin. Mana Shoir akam qani? Alaykum assalom alaykum. Narib jonni kanali o'g'lasizlarga salom. Qanasizlar? Zo'rmi? Bizga keldi, amin. Ayting. Ilohim, bizga keldik, dushmanlar kelmasin. Alloh akbar. Alloh akbar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Razakamizam. Qanday yaxshi kelibsiz? Tinchmisizlar, yaxshimisizlar? Mana uylar ham bitib qolibdi, nazar bo'lsa chiroyli bo'ldi. Shunga Jumanazar aka. Elib tushirib yubor. Ha, iyoladda. Borayman. Uying uyalursin, nima? Mayli, kelyapman. Qanday bo'lyapti ishlar? Nima qilyapti bu ahmoq gapchilik bu? Hamma joyda videolar ko'rayman. Bu yerdagi xo'p ikkita ahmoq ekan. Yerdagi sen nima gapchisi? Yerdagi va serizda dollar bu. Jumanazar meni oqtirib keldi dedi. Jumanazar qo'lga paket bering qan bozorgacha bo'larlar. Shunday, shunday. Qarshini yaxshi bilmaydi. Bilmaydi, ma lekin o'zida juda sustir ekan bizlar. Mana o'sha gapni aytdim. O'zi keldi dedi-da. O'zi kelgani yo'q. Kechga Nasir Qolov bilan efir qildi. Taksi ham mindirib yuboribdi bular yerdan. Gaplashdi. Bunday qarang, otash. Menda golovlarigacha bor. Ovozlarni yozib olganman. Menga akasi telefon qildi. Jumanazarni kim olib ketdi dedi. Men aytdim, palon chop ketdi dedim. Nomerini bermanga dedi. Nima deysiz unga dedim. Qanday olib ketgan bo'lsa shunday olib ketib qo'ysin mani ukamni dedi. Jumanazar aka akasi ham bor. Akasi ham bor ekan. Keyin nomerini berdim, unga telefon qildida pichidan keyin menga telefon qilyapti, ular yo'lda ekan, Toshkentga kelyapti ekan dedi. Akasi bilan ertalab ko'rishish kerak, bu keyin telefon ko'tarmay qo'ygan. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Nima bo'ldi? Bo'ldi shunday bitqasizki, o'z bitdek xabar olamiz. Yuringlar. Shunday boya kim edi? Ana aytdimki, bo'ldi. Bugun qiynaldi, tasavvur qilaveringlar, ertaga kela olamiz, qarqman. Uy уже bitgan mana. Kami qolmagan. Ha, finalni qanday uyni shunda topshirib ketamiz, hech qanaqa final bo'lmaydi bu yoqda. O'zimiz final qilishimiz mumkin ko'chada, attak. Bu yoqda finalga zilaniya qolmadi. Ota, shuncha mehnat qilyapsiz. Kim uchun yugurib, yelib yuribsiz? Alloh bilsin, bo'ldi. Shunday. Hech qachon vaqt ko'rmaganman. Yaxshi bo'lgan vaqt. Qulluq bo'lsin, Jumanazar aka meni ko'rib turgan bo'lsangiz. Endi kesar zamonni so'rab, yil ochib o'zidan.
Mana tuvalet bu xonalar bo'lgan, hammasi tayyor, faqat elektrik ishlari qoldi. Shunda o'tkazsak karobka dedi. Ha, eshikchani qo'ysang, hozir bu seytga obyektga temasin, yo'q deyman. Bu kabitki, eshikdagi. Hozirgina bitmay qo'yasiz. Bitmay qolmay qoldi. Kecha kunduz ishladi. To'rt bilan hozir eshik qo'ysang bo'ldi. Ichkari eshigimiz bor, ulgurmay qoldi-da, qo'yish. Ha, mana qarang. Eshikni qarang. Bani. Başına tam atar gibi. Anladım. Nasıl kırar lan? Şimdi kama alış, kama atışa kaçan bir şey. Sen de nasıl ne oluyor oldu bugün? Nasıl? Ben bilmiyorum. Hayrak olma. Ben zarar ayıp oluyor. Siz dedi, Xudo ve şükür kılın dedi, siz 102 kıma gani geldi. Rahmet ettiğin dedi, Cuma Nazareth'e 102 kıma gani için rahmet ettiğin dedi. Ha, rahmet dedi. Ha, o etti abi. 102 getirip aldınız. Şunu da gel. Rahmet dedim, ne diyeyim oğlum? Ha, 102 kıma bir olmaktı ya, rahmet ettiğin. Ha, rahmet Cuma Nazareth'e 102 kıma yapsın, rahmet. Uzur, yüzlü kur verip ver, uzur. Biz ölüyorumuz 102 kılamızdır diye oldu. Çıkma olsun ne yapmayın, ne yapmayın. Assalomu alaykum. Вернулся. Добро пожаловать в мой мир, агашка, да? Айтин, галдаш. Добро пожаловать в мой мир, агашка, да? Қазақстан лилі түшінады. Отавияк башқа чета, узды. Айтин, айтин. Кузды құрылатын, кузды. Кузды? Қарасы ома. Омасын. Түш. Шучу қарамыям, мамы. Не существует. Ne, gelişim, tutuyordum ben. Tumas kılıkan çakılanmadık ki sana. Haa. Gelişim, tutuyordum ben. Ha, insaf versin hanıma ya. Allah insaf vermezse cüda kıyım. Bizim gavurganız, sultganız, urganız, sipganızı hasıl kılmasın. Allah hükür verin, uzu kılarım ağabey. Haa, uzu boşla gel. Hafızlan ağabey, uzu soru ağabeyinde.
Ha indi mi? Ha, poyezd o'tib ketgan. Kecha uzr so'ray boshladi. To'g'ri narsa qilganda, ota. Bunday mirovoy zreniyasi bo'lki, keng odamlar o'zi ko'ryapti nima bo'layotganini. U ahmoq bu yerda juma nazarda ham o'rtaga yomon ko'rsatdilar, hamma oldi. Juma nazar sodda bo'lsa. Kim nima bo'lsa ishon. Vechni shoganiyada yuradigan odam bu. Shunday. Deyasiz, shunday odam bu. O'ziga nima ishonchi yo'q. Ha. Sağlam fikir degan narsa bor, o'shanday narsa topilmaydi-da. Nima qilib bo'lmaydi-da, torda uraydi. Qani? Qani ketdi. Qo'ygansiz. Apalashgansiz-da. Ketdi. Bo'ladi, bo'ladi. Ketdi, hamma qarsiq chalar. Qani ketdi. Kim oladi yo? Shiginani yo. Shoir bo'lsa kelaydi. Qahramon aka, o'zingni ko'rsat. Qahramon bo'lsang ham o'zingni ko'rsat. Shoir bo'lsang ham o'zingni ko'rsat. Allah bu senyam, uzini kursan. Bana okuyamam da. Ha, aynen be. İn okuru doldurur. Deme, karaman, deme. Git, git. Oladı bu, oladı. Beka kilin, siz olin, kilin. Allah bu senyam, uzini kursan. Kalandar bu senyam, uzini kursan. Ne var lan, bittim ne var lan. Ne var lan, karaman ha. Bu, maydan bu, bilme gel. Koçin. Doktor, bana gitti. Hoppa. Gittinse gittin. Ayok yan bu yıkılıyor. Kol da olayım da kol da. Hani bunu ne var? Nananana. Hoppa. Kana kana kana. Ayok. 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 Urmeyle. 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 Ko'kidan taylayla olaman. Tom bilan ishlamaydi dedi. Yo'q, qilib bo'lsa ham olaydi. Shunday, shunday. Buriydi itdi bo'lsa ham olaydi. Vaqt haqib qoldi, qo'yingni qaytadan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop, baxting. Yig'lamang, yig'lamang. Yig'lamang, kelin, kelin, kelin. Yig'lab qoldi. Kelin. Qarama, yana bitta harakat qilsang olasiz. Yo'q, hech gap bo'lmaydi. Bitgan. Olol maslav, shiginaliya. Lan. Orqa salta. Vali, vali, vali. Bikol bo'lib o'xshamas yana sal. Halol. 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 Amin. Biriga mingiz. Alloh akbar. Ishlamay olsa ham bo'ladi. Yurib ko'rsat endi. Yurib ko'rsat. Yurib ko'rsat. Uman ko'chimadan. Ko'yonmizmi? Kimadan? Har kun go'shiyonmiz. O'zingiz ko'rmadingiz-a kimni? $10
O'sha joychasi. Joychasi. To'xtab turing. Joychasi. Ulaman sizga ham. Ulaman. Alade, sog' bo'ling, omon bo'ling. Kechib qoldi video mana bu qora. Aziz do'stlar, uyni ko'rdinglar, ertaga final ekan, kelinglar. Kelinglar. Siz ham kelinglar. Xudo xolasa maksimal darajada biz ham harakat qilamiz, xudo xolasa. Like'larni bosib, gumburda sotsizlar degan umiddamiz. Jannat sari yo'l loyihasi ham avjida, juda ham bugün finalda bo'ylab keldi. Biz operatorlar noto'g'ri tushunib, finalda bo'ldi. Bu ham finalda. Yo'q, bugun qilmoqchi edi, ustet qila olmadi. Ulgurmay qoldi. Ulgurmay qoldi. To'g'ri, to'g'ri. Yashaylar. Bittasi ro aytganlaringda hashamga kelinglar. To'g'rimi? Yetti, kelaveringlar. Final deyapsiz. Final birdan, hashamdan keyin final bo'ladi. Nimani hashab qildingiz? Nima qilasiz? Ko'p ish bu hali bu yoqda. Nimanidir aka, joy to'g'irlashimiz kerak. Ko'rpa to'shak. Mana yotibdi. Ko'rpa to'shaklarni kelinglar bu yoqqa. Ko'rpa to'shak. Donglarmi? Ha, joy tanlash kerak deyapti. Bo'laveradi. Kengishroq qildi. Yaxshi, yomon. Mana. Suvsiz joy, suv chiqmaydigan joydan. Donglar. Yastig'ini qaranglar, yastig'ini. Bitlab ketgan-ku. Buni qaranglar, bit. Kerak, bu nima? Bit. Kerak. Hamma narsa. Skaladni svet bu. Oqmi? Ya qo'lingiz durmang, bitib bor ekan-ku. Yo'q, nima qilay? Hayla yurib kel, hayla. Buni kim bo'ldi? Yaxshi, kim buni ham yuvib yesin kerak, ko'rish kerak. Buni yuvgandan boshqa bergan yo'q. Kurishga qani? Kurishga olib kelib qolmaganmi? Tozami? Yo, yana o'sha hol kelsa. Salkam o'shanda. Yo'q, salkam. Va ahmoq yuvibla beraman. Kurishgan. Kurishgan. Kaskasi ham qoldi. Mana bunda joylarda kaskasini. Ha? Ya kaskasi bo'lsa qanday urasizlarsini? Bizlar odamnikini bunday qo'yinglar. Yo jannatda bo'lsa qolgan yaqinligingiz Alloh xohlasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Rahmat.